ozodlikka maktub bilan murojaat qilgan bir guruh bojxonachilar o'z shaxslari sir qolishini iltimos qilishdi. Shu sababdan ular Davlat bojxona qo'mitasining Andijon viloyati boshqarmasiga doir ekanini ayta olamiz xolos. Shundoq ham kechiktirib beriladigan ish haqlari qisqartirilganidan shikoyat qilgan bojxona xodimlari ozodlikka o'tgan oyda murojaat qilishgan edi. Lekin ozodlik muxbiri bilan telefon orqali suhbatlashishdan bosh tortishgani bois ular ilgari surgan iddaolarni tekshirish uchun vaqt talab etildi. Bizda hozirda Navro'z bayramiga tayyorgarlik ketyapti. Shuning uchun kazarma holatidamiz. Lekin bayram arafasida bizning oylik ish haqimizni qisqartirishib, yaxshi ish qilishmayapti. Axir hamma narsa qimmatlagan bir vaqtda, ayniqsa hozirgi huquq tartibot idoralarida poraxo'rlik, tamagirlik va korrupsiyaga qarshi ishlar ketayotgan bir vaqtda nimaga oyligimizni oshirish o'rniga kamaytirayotgani aqlga sig'maydigan ish va bu bizni ranjitmoqda. Dardimizni kimga aytishni bilmadik, deya yozishgan edi andijonlik bojxonachilar 15 mart kuni. Maktubga ilova qilingan hujjatdan ayon bo'lishicha, gap shu paytgacha to'lab kelingan 15%lik rag'batlantiruv ustama to'lovlarining bekor qilingani haqida ketmoqda. O'zbekiston Davlat bojxona qo'mitasining moliya iqtisod boshqarmasi boshlig'i Jamshid Rahmedov imzolagan hujjatda 15%lik ustama to'lovlarni 2016-yilning 1 martidan vaqtincha to'xtatish buyurilgan. Ozodlik 13 aprel kuni Moliya iqtisod boshqarmasi boshlig'i Jamshid Rahmedov bilan telefon orqali gaplashishga muvaffaq bo'ldi. Bojxona qo'mitasi mulozimi rag'batlantiruv to'lovlari vaqtincha bekor qilinganini, hozirda xodimlarni ishlash samaradorligiga ko'ra rag'batlantirish masalasi ko'rib chiqilayotgani bilan izohladi. Bizda hozir tekshiruv bo'lganda shunaqa zamichani bo'ldiki, hammaga 15% berardik. Tekshiruvchilar aytdiki, "Ne, bu 15% hammaga pagalov berish shart emas. Hammanikini по заслугам до 50% берешілер керек. На каждого человека ГТК персонально, по фамильно приказ шығарамыз де. Маминге, кешешке кіргенге 5%, ондан кейін кешелкенге ашық, ең яқсы шылауатларлаге 50% кетті ашық бойынша бұйыру лайқасы тұрыпты. Азы бүгін ерті өзі имзаланды баштақылады. Хаман асасыны joy-joyga qo'yamiz. U Moliya vazirligiga byudjetdan kelayotgan pullar to'xtatishga mana haqqim ham yo'q. Просто временно пристановит qilindi, первый счёт beriladi bu pullar. Moliya boshqarmasi boshlig'i bu muammo aprel oyida hal bo'lishini va'da qildi. Dardlarini kimga aytishni bilmagani uchun ozodlikka murojaat qilgan bojxonachilarning yana yozishicha, o'zi 1,5 yildan beri oylik maoshlari kamida 1 oyga kechiktirib berib kelingan. Gap shundaki, biz bojxona organlari oylik ish haqlarimizni vaqtida olmasdan har oyning ish haqini keyingi oyga o'tib berishyapti. Bu holat 1,5 yildan beri surunkali davom etyapti. Masalan, bu oy mart oyini hatto plastik kartaga tushadigan 33% ham tushmadi. Odatda plastikka har oyning 12 kunida tushar edi, deyiladi maktubda. Davlat bojxona qo'mitasining moliya iqtisod boshqarmasi boshlig'i maoshlar kechikayotgani bilan bog'liq muammo borligini ham e'tirof etdi. Bu endi ko'pga kelgan to'y, deya izoh berdi Jamshid Rahmedov. Byudjetdan pul olamiz, bir kun qolmasdan joyliga chiqaramiz. Hozir xabaringiz bormi yo'qmi? Banklarda problema, naqd pul muammosi bor. Bankdan qaysir bitta viloyat bir pasta oladi. Qaysir bitta viloyatda bankdan naqd pul olish muammo bor. Toshkent shahrida ham juda ko'p muammo. Har doim bankka boramiz, kassalarimiz ertasin kechgacha ochib turib qaytib kelishadi. Uni endi bizga bog'liq emas. U именно Markaziy bankga mas'ul xodim bilan telefonlashib gaplashishingiz mumkin, Farruh aka, dedi boshqarma boshlig'i. Andijonlik bojxonachilar shikoyatida Navro'z bayrami munosabati bilan ajratilgan mukofot pullari berilmayotgani ham ta'kidlangan. Andijon viloyati bojxona boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari A. Hasanov prezident qarorini o'zgartirib, qonunbuzarlik holatlarini aniqlamagan xodimlarni prezident ajratgan mukofot pulidan 50%dan 100%gacha kesib tashlayapti. Chegaralar qattiq qo'riqlanayotgan bir davrda xodimlar qayerdan qonunbuzarlik holatini aniqlaydi degan savolni o'ziga bermaydi, deya shikoyat qiladi bojxona xodimlari. Jamshid Rahmedov Navro'z bayramiga har bir xodimga 1 oylik maoshi miqdorida mukofot berishga yetarli mablag' ajratilganini iddao qildi, lekin xodimlarni mukofotlash masalasi har bir viloyat boshqarmasi boshlig'i vakolatida, deya bildirdi u. Respublika Davlat bojxona qo'mitasi moliya iqtisod boshqarmasi boshlig'i andijonlik hamkasblarining hozirda ish haqlarini 50-100%gacha bank to'lov kartalariga o'tkazish harakati ketayotganiga bildirgan e'tirozlarini ham javobsiz qoldirmadi. Bu ma'muni 50%gacha qilasan degan buyruq Davlat bojxona qo'mitasi tomonidan ketmagan. Chunki protsentini belgilash mani qo'limda emas, chunki yurtboshimizni topshiruvlar bilan anaqa
hamma ixtiyoriy ravishda plastikasiga o'tkazilsin deyilgan. Bizlar shunaqa ixtiyoriy ravishda o'tkazilishi kengaytir bosh har bir bosh hududiy boshqarma o'zini kengaytirilgan yig'ilishida ko'rib chiqib na dobrovolnom asnovi. Jamshid Rahmedov o'z so'zlariga asos sifatida bojxona xodimlarini maoshlarini bank to'lov kartalariga o'tkazishga majburlayotgan har qanday mulozimning dabdalasini chiqarib qo'yish bilan tahdid qildi. Menga telefon qilsa, men g'ulani bo'g'altirgan boshlig'ini ham dabdalasini chiqarib qo'yaman. O'zbekiston iqtisodida naqd pul kamomadi borligi bundan ro'parosa 1 yil avval Markaziy bank rahbariyati tarafidan bosh vazir Shavkat Mirziyoyevga yo'llagan ichki bildirish nomasida e'tirof etilgan edi. Ozodlikka sizdirilgan Markaziy bank raisining birinchi o'rinbosari Ulug'bek Mustafoyev imzolagan maktubda naqd pul taqchilligi hal etilmasa, bu jiddiy oqibatlarga olib kelishi xususan kuch ishlatar idoralari xodimlari maoshsiz qolishi mumkinligidan ogohlantirilgan edi. Ozodlik o'tgan bir yil davomida davlat byudjetidan moliyalanadigan idoralar, jumladan ichki ishlar tizimi va ishlab chiqarish korxonalarida maoshlar bir necha oylab kechikayotgani to'g'risida qator maqolalarni e'lon qildi.